Turmushga chiqmagan qizlarga maslahatim: judayam ko'p niyat qilinglar. Niyatlaringlarni ustidan kulsa, kim bo'lishidan qat'iy nazar ham qo'rqmanglar. Bo'larmikin deb ikkilanmanglar. Hali shunaqa kunlar keladi, o'zinglarni o'zinglarga havasinglar Turmush keladi. o'rtog'ingiz bo'lishi aniq bo'lmagan insonlar bilan отношения qilmang. Chunki o'zingiz qanaqa bo'lsangiz, o'zingizga o'xshagan inson uchraydi. Turmush o'rtog'ingizni xarakteri, dunyoqarashi, soch ranglarigacha duolaringizda so'rang. Sovchilik kelyapti, lekin ikkilanyapsizmi? Istixora o'qing. Instagramda ko'rayotgan er-xotin отношения lariga qarab, "Meni ham hayotim shunaqa bo'lsin" demang. Ular bosishgan yo'l to'rt devor ichida. Siz o'zingiz uchun xayrli yo'l so'rang. Eng asosiysi, o'qing, o'rganing, har narsani o'z vaqti soati bor. Turmushga chiqish arafasidagi qizlar uchun duo. Robbim, nikohimni xayrli qilgin. Qadam bosgan xonadonimga barokat yomg'irini yog'dirgin. Yangi hayotimni rahmat ila davom ettirgin. Ko'z yoshlarimni faqat shukr uchun oqizgin. Kichkina xizmatlarimni ham ibodat darajasiga ko'tarib qo'ygin. Boshlanayotgan hayot yo'limni nuring ila yoritib qo'ygin. Man bilan turmush o'rtog'imni qalblarini shunchalik xotirjam qilib qo'yginki, boshqa hech bir inson yonida bu xotirjamlikni his qila olmasinlar. Подписка bo'lib oling, chiroyli duo va niyatlar qilamiz. Menga подписанный har bitta qizni niyatlari yorug'lik tezligida amalga oshsin.